Assalomu alaykum qadrli foydalanuvchilar. SolidWorks programmasidan listavoy metal mavzusini davom ettiramiz. Klaviaturadan Ctrl N ni bosaman. Metal bo'limiga kiraman. Tekstlik tanlayman, eskiz olaman. Liniya tanlab chizib olaman. Klaviaturadan kontrol bosib turaman, bu nuqtani bosaman va buni bosib safhadan yaqlaman. O'lcham beraman. Teng. Listovoy metal bo'limiga o'taman. Bazaviy kromka vidstupni bosaman. Srednyi ploskost tanlayman. Va bu yerga 50 yozaman. Okay. Bu yuzadan eskiz olaman. Klaviaturadan Ctrl 8 ni bosaman. Prямоугольник из центра tanlayman. Вспомогательный геометрияны bosaman. O'lcham beraman. O'ttiz. Bu ham 30ga teng. Bu ham 30ga teng. Akrujunuzu tanlab, aylana chizib olaman. Escape'ni bosaman. Klaviaturadan kontrolni bosib turib hammasini belgilab olaman. Va ravnestvoni bosaman. Ya'ni bir-birini tenglab qo'ydim. O'lcham beraman. 8 elementi bo'limiga o'tib, o'yish operatsiyasini bosaman. Okay. Endi bu tarafdan ham xuddi shunday qilib qo'yib olishim kerak. Klaviaturadan Ctrl 8 ni bosaman. Prямоугольник из центра tanlayman. O'lcham beraman. Yigirma besh. Yigirma besh. Bu taraf ham. Yigirma besh. Akrujunuzni tanlayman. Klaviaturadan kontrol bosib turib hammasini bir-biriga tenglab olaman. Ravnestvoni bosaman. O'lcham beraman. 10 ga teng. Elementi bo'limiga o'tib, o'yish operatsiyasini bosaman. Kontrollarni ko'rsataman. Okay. Mana o'yib oldik. Bu list bizda burchak vazifasini bajarishi kerak. Ya'ni bundan burchak yasaymiz. Listovoy metal bo'limiga o'tib, yangi bo'lim bilan tanishamiz. Izgib bo'limi. Buni bosaman. U yuzani bosib, klaviaturadan Ctrl 8 ni bosib, o'zimga to'g'rilab olaman va liniyani tanlab, bitta chiziq tortaman.
o'lcham beraman. Yetmişga teng. Eskizdan chiqaman. Ko'rib turganlaringizdek, zafiksirovanniy grand deyapti. Ya'ni bu yuzani bosaman. Mana ko'rib turganlaringizdek, qayirib beryapti. Revers napravleniyani bossam, pastga qarab qayirib beradi. Использовать радиус по умолчанию бөлімінен бұны басадыған болсаңыз, сіз өзіңіз қоқлаған радиусыны берішіңіз мүмкін. Мәселен 5. Яки болмаса 1. Ішлеп шығарсыз талабыңызға қарап, қоқлаған радиусыңызды берасыз. 2. Bu yerda smishenie izgiba deyapti. Holatini o'zgartirishingiz mumkin. Masalan, pastga qarab cho'zsangiz bo'ladi. 70 yozsangiz ham, 80 yozsangiz ham ketaveradi. 20 yozamiz. Bu yerda raspolojeniye razmera bor. Holatlarni ko'rsatib o'tyapti. Xohlagan holatingiz tanlashingiz mumkin. Zafiksirovat dlinnu proyeksirovanniye bo'limi bor. Hozir biz detalni qancha cho'zsak ham bu qismi o'zgarmayapti. Aslida hayotda unday bo'lmaydi. Press kelib tepadan bosgan paytda bu qismi kichiradi. Zafiksirovat dlinnu proyeksirovanniyani bossak mana ko'rib turganlaringizdek, asl hayotda qanday presslab bosgan paytimizda shunaqa holatda ko'rsatyapti. Masofa kichiradi. Buyur cho'zilganini hisobiga. Xohlasangiz o'chirib qo'yishingiz mumkin. Bu yerda raspolojeniye izgiba deyapti. Xohlagan holatingizni ko'rsatib o'tishingiz mumkin. O'rtadan chetki, bu qismining chetkisi va eng chetki qismi. -75°. Yoki bo'lmasa 30°. Yoki bo'lmasa 60°. Xohlagan holatingiz berib o'tasiz. Biz 90° yozamiz. Okay. Mana qayirib oldik. Endi yana izgiban tanlaymiz. Yuzani bosamiz. Liniya tanlab chizib olaman. O'lcham beraman. Yetmish. Eskizdan chiqaman. Yuzani ko'rsataman. Reverse napravleniyani bosaman. Mana ko'rib turganlaringizdek, xohlagan holatingizda listni bugib olishingiz mumkin. -75° yozaman. Okay. Bu ko'pincha ikkita listni biriktirish uchun planka vazifasini bajaradi. Buni seriyalab ishlab chiqarishingiz mumkin. Masalan, shu qismini oladigan bo'lsak, bu qismi eshiklarning birikkan joylari bo'ladi. Ya'ni ikkita qismi birikadigan joyini mahkam ushlab turish uchun ham burchaklar yasalishi mumkin.
O'sha qismlarda ham xuddi shunaqa materiallardan foydalaniladi. List materiallardan detal yasab qo'yiladi. Uni 90 gradus yozishimiz mumkin. Okay. Endi bu detal biron bir narsani, brusni korpusga mahkamlab qo'yuvchi qismiga aylanib qoldi. Bu yerdan brus qo'yiladi, korpusga bu yerdan boltlar orqali mahkamlanadi. Narisovanie sigib bo'limi bor. Bu bo'lim bilan ham tanishtirib o'taman. Yuzani bosamiz. Liniya chizib olaman. O'rta qismidan chizdim. Eskizdan chiqaman. Va bu yuzani bosaman. Mana ko'rib turganlaringizdek, narisovanie bo'limi ham shunga o'xshab bukib beradi. Bu yerdan gradusini yozishimiz mumkin. Masalan 75 gradus. Qiyalatib bukib beradi. Okay. Endi bu detalimiz mustahkam bo'lishi uchun rebro berib o'tishimiz mumkin. Rebroni bosaman. Yuzani bosaman va buni bosaman. Mana ko'rib turganlaringizdek, rebro chizib beryapti. Bu yerda rebroni holatlarini o'zgartirishingiz mumkin. Qalinliklari barcha holatlarni o'zingiz xohlaganday qilib o'zgartirishingiz mumkin. Okay. Bu qismidan ham beramiz. Bunisida skruglenali rebro bo'ldi. Xohlasangiz skruglena bermasligingiz ham mumkin. Bu yerga 0 yozamiz. Bunga ham 0 yozamiz. Okay. Mana ko'rib turganlaringizdek, bunisida skruglena yo'q. Bunga ham rebro beramiz. Bunisida aylanali rebro xohlasangiz to'rt burchagini ham berishingiz mumkin. Mana. Bu yerdan holatlarni o'zgartirasiz. Xohlasangiz 30. 30. Skruglenya berishingiz mumkin. 1. Bu ham 1. Okay. Mana ko'rib turganlaringizdek, burchakni to'liq holatda yasab bo'ldik. Skruglenyalar berdik va izgib va narisovanie sigib bo'limlari bilan tanishib oldik. Darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.